اگر انسان اوز تقدیرنا آلدندن بلگنه دیده او اوز آلدگی قویگن مقصدلردن آرزولردن توسطدن کلگن توسقلر سبب بلکم واز کچمگن بولرمده نمه گپ؟ چندرو را گپر؟ اخوالا نقره خلاص رستمی گرتاقمز بر قزنه سیو قابده کلب کلب دردمه سی ابلغلر گیتمم الغوز لرین سیو قولرین اوشند کورمز رستم سین بزنه خفه بومگی ارتا قزده بلن گپلشش مواموه ایمز توب بدار مثلا انا او قز حاضر کورسم تلیفون رقم نیم منزل نیم آب کلمن اوچ دقیقه ایچی ده وقت یت ده بوش که مالی دمک بو راه اونو باش ده بازی ها منقله ده کورسم علی اینو بلزن انسان اوز تقدیرنه اوزگردرش که ارنگن سره خطالر آردادن خطالر کوبه ویلر ایکن محبت ده خم اصل ده خود دشونده منه بو تلیفون رقمه منزل نیم آلدم گردیمه نو پروبلم سنگه مسلقتم ارتا تلیم مایلم میابده دیب اونگه خراب اترم ارتگه او بارب خرکتینه باشده گبلش کنگل نال خلص راز با مگنو چه کورش انا شونده سین او چون حقیقی رمیو گیلنه سن رمیو باشکمه من خیاتم آخرگی 3 آی ایچیده تبدن اوزگردم منه بلگن تنیگن آدملر جده قطعیتلی اوزگی ایشانگن یگید دیب بلشردم اصلده اولر محبت انساننه قی کویگه سالشنه بلگنلر دیده تلفن گپلشگانه گپلشگان. رستم بزن خفه بود چی کلی؟ یوغه خفه بود سوزگی. مایله. بوده. بوده علی. بوده مایله دوستم. بوده فرار تاکسی گیت کرد. یه اوزما کیته مسی. شاند. بوده رستم. بوده اینی احتیاط کرد. تاکسی توخته. بری لاجن. یکی میتوخته ترکیم. مایله. من یه خرار رستم. باید سینگه اتیان گپلارم بزن خفه بود مایله. ارتو حاضر خزرن ارتدن کساتی بیرو دیگن زمانی مس انسان یورک بلن ایمس عقل بلن سیواده اونو کرگن اینده یورک این تیسی زورب خیجالنشین بو میینده گبر نشت تامرلر اینه فعال حرکت دن کلیب چکه دیگن آدی بیالاگیک خادسه خالاس چونچکی بیالاگیک یاخ درش ایخ علی سین ایتکن بیالاگیک یاخ درش آده دا آجزمم یا نیم بلمدم بود بارا خالای مایل ارتا من سنگیشانم من ارتگی آمد البته سین تا مانده بولده بود کورش کنچه انسان بخته کتلمگن وضعیت ده کتلمگن پاید ده اونین خواخش استگیگه قرب اودرمی یانده پایدا بولرگن بونده امکانیتنه پایقب خالش ایسه خم مگه خم نصیب بیده برمسیگن نگاهلر قلب تغیانه مینسه خر دایم کدیک کچیرسیز بو آخو کزرنگ نمدنشگی نیه سبب
Ertaklardagi malikalardek go'zal bu qizga bunday g'amginlik yarashmas ekan. Nimadir bo'ldimi? Biz hali ertak qahramonlardek bo'lmasa ham, qo'limizdan kelgancha yordam bera olamiz. Kechirasiz-u. Insonga inson yordam qo'lini cho'zganida uni rad etish odatdan emas. Yoki kimdir sizni xafa qildimi? Kim? Men sizni yordamingizga muhtoj emasman. Meni tinch qo'ying. Soat 10 bo'ldi. Hali ham uxlab yotibdi. Qani tur tur. Biolog. Tursen-chi. Nega bitta so'zni buvimga o'xshab qadib takrorlayverasan? A bo'pti. Tur tur, tura qol. Buvimga o'xshamay ket. Turdan boshqa so'zni bilmaysanmi? Bilaman. Tur. Tura qolsen-chi. Ey, menga qara. Yangilik bor. Qizlar. Qanaqa qizlar? Haligi senga aytgan qizimni manzilini ham, telefon raqamini ham, qayerda o'qishini ham aniqladim. Xo'sh. Uni ismi Samira ekan. Uni o'qishga borib kelaylik, yur o'rta. Sen yonimda bo'lsang, o'zimni xotirjam sezaman. Shu bahonada institutni ham bir gullatib kelamiz. Tur, tura qol. Bilasanmi o'rta? Juda ham boshqacha. Jonga tegding. Qanaqa borishim kerak? Sen-chi uygami? Ana chiqishdi. Chap tomondagisi men senga aytgan qiz Samira bo'ladi. Qalay, yoqdimi? O'ng tomondagisi-chi? Tanimayman, yur. Bo'pti. Bo'pti, xayr. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Salom Samira. Salom. Kechirasiz. Kecha sizga qo'ng'iroq qilgan bola. Mabodo kecha ko'chalarda yig'lab yurgan qiz siz emasmidingiz? Shoshmang Samira, sizda gapim bor edi. Uzr, shoshib turdim. O'sha ko'chalarda orqamdan yalinib yordam beraman deb yurgan bola, siz emasmidingiz? Kim u, tanisanmi? Yo'q, tanimayman. Tanishni ham istamayman. Ali. Uni gapi rostmi? Topladi seni. 1-0, o'yin boshlandi. Qiziq bo'ldi-yu. Qadada? Yaxshimisan o'g'lim? Aytgan ishimni bajardingmi? Yangi mollarni qabul qilib oldim. Nima qilishni bilasan, ha? Mashinalarni men aytgan narxda sotgin. Bo'ldi, tashvishlanmang. Hammasi joyida. O'zingni ehtiyot qil, o'g'lim. Bo'pti, xo'p. Ali! Zoru va o'rta! Alay, bo'ladimi? Aytgandim o'zingga. Ketdik. Vau, salonini qara! Everybody get up.
Alini. Ey! Ali, namuncha hayot surmasin yo'l bu yerda-ku, qara. Ali bo'l. Ana bo'l bo'l Ali. Bo'l aka. Zo'rma. Yasi bo'l. Bo'l aka. Ali, qara. Ye. Tashma qalayu. Jon kirib qopdi-yu. Ye, Barvi zarblayu. Qalaysizlar, chuvachinglar. Nima? Qayerda oldinglar mana bu sirni? Katta xolayinikidan. Ichmaysizlarmi qatu? Xolam berib yubordilar. Nima deding? Tushunmadim. Ali, shu chuvachinglar bilan bir bosishinglar. O'ynashmagin men bilan. Yo'q, sheringni teskari qilib qo'yaman u. Zo'rmisan? Qani ularga bir ko'rsatcham. Ali, bo'sh kema o'rtoq. Ketdi. Hozir shaharda emasman. 2 soatdan keyin boraman. Bo'pti, tushunarli. Hoy bolalar, hozir boraman. Bo'pti, kela qo. Tinchlik murto, hayoling parishon. Nega unaqa deyapsan? O'zim shunday. Nima? So'rabam bo'lmaydimi? Hop, hozir. Ammo bugun seni birinchi marta bu ahvolda ko'rishim. Qay ahvolda? Topgan gapingni qara. Haligi birinchi marta qiz boladan gap yeb qo'yganingga qo'ysang-chi. Meni bilasan-ku. Bilasanmi o'rtoq? To'g'risi Samirani kundan-kun yaxshi ko'rib qolyapman. Xayolimda faqat o'sha qiz. Bunday ahvolga birinchi marta tushim o'rtoq. Lekin sen ham Samirani dugonasiga juda boshqacha qarading. Menga qara. Samira haligi qiz bilan yaqin dugona, to'g'rimi? To'g'ri. U haqida hamma narsani biladi, ha? Samirani aytishcha, ular bolalikdan birga katta bo'lishgan ekan. Tinchlik, ha? Nega so'rayapsan? Obbo, shunaqa degin. Shunaqa. Oyijon, men keldim. Agar sir bo'lmasa, qayerda ishlaysan? Avtosalonda? Yo'q, rostdanmi? Ha, rostdan. Ya, oldinroq shuni aytmaysanmi? Menga o'zi aynan shunaqa odam kerak edi. Yo'q, yangi mashina olaman deb turgandim. Bo'ldi, muammo yo'q, hal qilamiz. Bitta nosi borda. Nima? Yangi mashina olishdan oldin eskisini sotish kerak edi. Shu muammo bo'ldimi? Qanaqa mashina? Nexia. 3 yil bo'ldi olganimga. Hali yangi ekan-ku. Bozorda tanishlarim bor. O'shalarga aytaman, sotib berishadi. Bozorda tanishlarim bor deysanmi? Gap yo'q. Qoyil. İşini gözünü biledigen yiğitlerden ekensen. Rahmat, rahmat. Gördüğüm o anası. Ha. Oğlayım olsa şuna kapısın da. Koy ses çeke. Yaşı, yaşı. Onday bulsa ben... Anası. La bey. İtti aç çıkıla kök çay damla kege. Yok, yok, yok. Şart yemez. Geldi mi kızım? Ha. Uyuda kimdir var mı değil mi? Ha, mihman geldi. Yenge koş ne? Biz bilan tanishay deb chiqibdi. Dadangni bilasan, kulfatni yaxshi ko'radilar. Mana hozir ham mehmonxonada mazza qilib gaplashib o'tirishibdi. Ammo odobli, tarbiya ko'rganga o'xshaydi. Ota-onasi chet elda. O'zi esa shu yerda yashar ekan. Choy olib kirmaysanmi? Juda chiroyli yigit ekan. Oyi, yana boshladingizmi? Men nima dedim? Voy. Tavba. Yaşa, yaşa. Qoyil. Assalomu alaykum. Va alaykum. Xush kelibsiz. Olib o'tiring. Onasi. Oling aka. Oy, uka. Hey, sen menga yoqib qolding. Rahmat. O'sha aytgan mashinangni olib berasan endi. Olib beraman, gap yo'q. Yaxshi. Endi men boray. Hali qiladigan ishlarim bor edi. Ha, yaxshi bola ekansan, ukam. Rahmat. Xohlagan paytingda hech tortinmay xuddi o'zing uyinga kelganda kelaver. Qaytganday. Bir daqiqa. Ketmay tur. Mayli. Hozir kelaman. Dush.
kelmaysizmi yosh katta odamlarni aldashga? Meni tinch qo'ying deb sizga necha marta aytganman? Qo'shnimish yer. Kechirasiz, sizni taniy olmayapman. Biz tanishmizmi? Nima? Mana bu mendan senga sovg'a. Vau. Zo'ru? Yoqqan bo'lsa xursandman. Rahmat. Arzimaydi, kirib tur. Albatta. Siz aytasiz u men yo'q deymanmi? Bo'pti, aka, men bora qolay. Sog' bo'lgin. Qaytganday, o'zingiz ham chiqib turing. Xo'p, albatta, ukam. Shoshmay tur. Oyi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi. Seni rosa sog'indik. Men ham. Tez orada borib qolamiz. O'zingni ehtiyot qil, bola. Xo'p bo'ladi. Ha, ikkinchi borgunimizcha o'zingga yaxshi bir qiz topib qo'y, bo'pmi? Oyi, yana o'sha gapmi? Qo'ysangizchi. Ketib shuncha so'qqa bosh yurganing. Qaytishimiz bilan to'yingni boshlay. Xo'p, oyi, xo'p. Mayli, bolam. Sog' bo'l. Seni yaxshi ko'raman. Men ham. Xayr. Uylantirishmoqchi ekanda. Oyimni bilasan-ku. Juda yaxshi ish bo'lardi. Uylanib, o'zgararmiding? Ammo bu borada Afruza juda yaxshi nomzod. Undan keyin sen ham unga befarqmassan. Jinnimisan? Men unga shunchaki qiziqyapman xolos. Qolaversa u bilan bo'layotgan kurash menga yoqyapti. Uni jahlini chiqarsam mazza qilyapman. Bilasan-ku, sevgi muhabbat men uchun emas. Tasavvur qiling, Ali sevib qopti. Oshig'i mubtalo. Qo'y sen, chorto. Bu men uchun emas. Shunaqa degan? Tushunmadim. Demak, u bilan gap talashing, uni jahlini chiqarishing. U haqida qiziqishing. Bularni bari shunchaki demoqchimisan? Albatta. Tushunarli. Yo'q, o'rta, shu joyda adashding. To'g'ri. Yo'q, ey. Men hammangni oldingda ojizlikdan sevib, kompot bo'lib ko'rinishim mumkin. Ammo bu borada aynan sen aytgan biologik hodisa bilan emas, yuragim bilan sezyapman. Sen unga befarqmassan. Sen o'zi kim aldamoqchisan? Menimi yoki Afruzanimi? Yo, biologik hodisa deb o'zini o'zi aldab yurgan Alinimi? Ko'zlaringni bir qara. Uni qanchalar sevib qolganingni ko'rasan. Ammo bir narsadan juda ham xursandman. Bilasanmi nimadan? Xudoni seni qalbingga rahmi kelganidan. Mayli, men ketdim. Yaxshi bor. Aytgancha, men ertaga ish bilan shahardan chetroqqa chiqib ketyapman. Qaytishda to'g'ri oldinga kelaman. O'rta, o'zing menga aytganingdek, u uchun kurash. Harakatingni qil. Tag'in boshqa birortasi uni yilib ketmasin. Romeo. O'sha kuni Rustam 100% haq edi. Men umrimda birinchi marta kimnidir yo'qotishdan qo'rqdim. O'z sevganingni xayolingda yashash. Har kuni uyg'onganingda uni oldiga shoshilishing. Bu aslida biologik hodisa emas. Shunchaki yurakning ishi ekan. Men o'sha kuni ilk bora sevgi degan tuyg'uni his qildim. Va shu kundan boshlab o'z sevgim uchun kurashishga qaror qildim.
ketding bemalol? Ha, tinchlikmi? Bozorga kirib o'taylik. Ertaga ukam tug'ilgan kuni. Unga sovg'a olishim kerak edi. Ko'p qolib ketmaymiz, maylimi? Ey, xudo. Ha, nima bo'ldi? Bu meni tinch qo'ymaydiganga o'xshaydi. Hoy, menga qarang. Mendan nima istaysiz? Kechagi qilgan ishingiz hammasidan ham oshib tushdi. Yana nimanidir boshlamoqchimisiz? Namuncha menga yopishib olding? Senga birov bir narsa dedimi? Dugonangda gapim bor edi, maylimi? Samira. Eshitaman. Qalaysiz? Yaxshi. Rustamni ko'rmadingizmi? Yo'q. Tinchlikmi? Ha, tinchlik, tinchlik. Afrozani xafa qilib qo'ydim shekilli. O'zi nima qilmoqchisiz? Uni orqasidan soyadek yurasiz, har kuni ko'rgani kelasiz. Bu ham yetmagandek uni ustidan kulasiz. Maqsadingiz nima o'zi? Bir daqiqa. Tovba. Afroza, shoshmang. Uzr. Sizni xafa qilmoqchi emasdim. Aslida nima xohlaysiz o'zi mendan? Xohlasangiz ustimdan kulasiz. Xohlasangiz uyimga bostirib borasiz. Unday emas. Nima senlarga qizlar o'yinchoqmi? Ko'rgani ko'zim yo'q senlarni. Bugungi mavzuyimiz iqtisodiyot asoslari. Hamma yozyaptimi? Ha, yozyapmiz ustoz. Yozyapmiz ustoz. Demak, iqtisodiyot asoslari 6 bosqichga bo'linadi. Yozinglar. Salom. 1-chi bosqich. Mikrofon ishlayaptimi? Iha. Bu nimasi? Hozirga aytmoqchi bo'lgan gaplarim faqat bir qizga tegishli. Boshqalarga emas. Men o'z qizini hozirgina xafa qilib qo'ydim. Afroza. Bu nima aytasiz? Bu ishim noto'g'riligini juda yaxshi bilaman. Seni sevib qolgan bo'lsam nima qilay? Ha, men seni sevaman. Afroza. O'sha birinchi ko'rgan kunimdayoq seni sevib qolganman. Ochig'i, men sevgiga ishonmasdim. Uni bo'lmag'ur bir biologik hodisa deb o'ylardim. Sevib qolganlar ustidan kulardim. Ammo seni ko'rdim, hali botim yo'qoldi. Ha. O'sha lahzalardagi surating hech ko'z oldimdan ketmayapti. Afroza, meni eshitayotgan bo'lsang kechir. Men ertaga yana kelaman. Seni javobingni eshitganim. Oxirgi marta. O'shanda yuragimdan nimalar o'tgani faqatgina o'zimga ayon. Ertasi kuni institutga yana bordim. Undan ijobiy javob kutganim uchunmi bilmadim. Judayam og'ir botdi. U meni rad etdi. Hattoki imkon ham bermadi. Shundan keyin uni unutishga harakat qildim. Ammo qancha uringanim sari yuragim unga talpinaverardi. Nima uchun u meni rad etganini hech anglay olmay hayron edim. Keyinroq bilsam, uni ko'ngli boshqada ekan. Chico. Yaxshimisan? Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Yaxshi yetib keldingizmi? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Rahmat. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi. Ketdikmi? Ketdik. Yo'lda qiynalmaysiz. Ha, yo'q. 528
Kiravering aka. Men hozir. Oyijon, men keldim. Keldingmi? Ha. Qorningam ochgandir? Juda ham. Kel, ovqatlanamiz. Xo'p. Kelarding-da? Assalomu alaykum. Soat nechi bo'lganini bilasanmi? O'g'li dadasi. Urushmang, bo'lamanmi? Qizi gaplarni gapirasan. Nima? O'g'ling senga yosh bolamidi? Nam chuqur erkalatasan. Katta bo'lgan bo'lsa-ya, men uchun bo'ladi. O'zi oyijon, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Bu dada ham esdan chiqmasin. Ikkalangizni ham yaxshi ko'raman. Qaytganingiz juda ham yaxshi bo'ldi-da. Sizsiz juda ham qiynalib ketdim. Men ham ularni juda sog'indim. Bilasanmi, Farroh? Bu uyning har bir burchagi menga rahmatli ota-onamni eslatadi. Ularning vafotidan keyin menga hayotning qizig'i qolmadi. Go'yo bu hayot men uchun rangsiz bo'lib qolganday. Ular juda ham yaxshi insonlar edi. Meni o'z farzandlardek ko'rishardi. Mendan o'z mehrlarini ayashmasdi. Men ham ularni qumsayman. Seni yolg'iz tashlab ketganim uchun uzr. Ishga chiqsangiz yaxshi bo'lardi, aka. Yo'q, men hali ishga chiqmoqchi emasman. Ishni hozircha o'zing davom ettiraver. Qaytgancha ovqatlana olasizmi? Yo, o'zgarishlar katta-ku. Hali ovqat qilishni ham o'rgandim degan. Yo'q, shunchaki pitsa buyurtirmoqchi edim. Oyijon, mana shu uchrashuvingiz bilan boshimni xotirmang, iltimos. Men yigitlarga ishonmayman. To'ydan oldinroq savodani berishadi-da, keyinchi. Oyijon, bo'ldi. Dadam bilan yaxshilab gaplashib, ularni ko'ndiring. Men baribir uchrashuvga chiqmayman. Xo'pmi? Qaytgancha. Ana bu yigitga aytib qo'ying. Ko'p ham orqamdan yuravermasin. Agar yana bir marta ko'zimga ko'ringudek bo'lsa, bir urib dabdalasini chiqaraman. Kechiras. O'g'il bola bo'lib turib, jim qarab turishingizni qarang. Ha? Yordam bersangiz bo'lmaydimi? Shoshmang, yaxshi qiz. Hisoblab yuboring.
Hozir. Salom. Salom. Uzr, bezovta qilmoqchimasdim-ku. Bezovta qilmang. Tovba. Yo'q, siz meni noto'g'ri tushunyapsiz. Urunmang. Be, poy, da. Qancha bo'ldi? 32 ming. Mana buni qidirmayapsizmi? Mabodo. Hali tushirib qoldirgan ekansiz. Rahmat. Uzr. Arzimaydi. Maxfiy raqamingiz nechchi? Kechirasiz. 44-24. Mana marhamat. Rahmat. Kechirasiz. Kechirasiz, yaxshi qiz. Uzr, sizni bezovta qilmoqchi emasdim. Bezovta qilib bo'ldingiz. Eshitaman. Hatto ismingizni ham bilmayman. Afroza. Xo'sh. Chiroylisiz ekan. Meniki Bekroz. Bilasizmi, Afroza, men bu shahardan chidan beri yo'q edim, shunga biroz siqilyapman. Agar qarshi bo'lmasangiz, siz bilan do'stlashsam degandim. Mayli, roziman. Xayr. Telefon raqamingiz. Shunday deyishingizni bilardim. Marhamat. Nima bu? Bu matematik tenglama. Shu tenglamani yechsangiz, telefon raqamim kelib chiqadi. Agar men bu tenglamani yechsam, men bilan tushlik qilishga rozi bo'lasizmi? Agar topsangiz. Yaxshi. 325. 44. Hozir bir daqiqa. 24. Kerak bo'lsa chaqirarsizlar. Telefon raqamimni oxirgi 2 raqamini qayerdan bildingiz? Oxir javob 25 edi-ku. Buni bilish unchalik qiyin emasdi. Shunchaki e'tiborliroq bo'lish kerak xolos. Lekin qanday qilib? Shunchaki
پلاستیک کارتش که از دیگه آخر گرفتم یکی متوجه ده. خوش این دو دوست بله مزمه. Hurmatli xonimlar va janoblar, endi navbat tanlovga. Tanlovimizning nomi dilimdagi so'z deb nomlanadi. Qarsaylaringiz. Tanlovimizning sharti quyidagicha. Bu tanlovimizda sevishgan juftliklar bir-birlariga chiroyli va hech kim kutmagan sevgi izhor qilishlari kerak bo'ladi. Yurakdan o'tib bor sevishgan juftliklarimizni sahnamizga taklif etamiz. Qani marhamat. Qani bo'sh kelmanglar, bo'linglar. Marhamat, qarshi oling birinchi juftlik. Haykanday g'olib juftlikni ajoyib sovg'a chiqmoqda. Endi navbat ikkinchi juftlikka. Olqishlab turamiz. Qani, marhamat, kelinglar, kelinglar. Endi esa uchinchi juftlikni taklif etamiz. Juda yaxshi, bo'shashmanglar, olqishlab turamiz. Qoyin. Endi esa 4-chi juftligimizni taklif etamiz. Xo'sh, yana yurakda e'tiborlar bormi? Kim? Voh, mana ular. Biz kutgan baxtli juftlik. Qanaqadir tanlov bo'lyapti shekilli. Qatnashamizmi? Qo'ysiz. Odamlar ko'pligini. Qo'ying, ketaylik. Yuring. Sizni bilmadim-ku, yana qachon ko'raman. Kelinglar, marhamat. Olqishlab turamiz. Demak, tanlovimizni boshlaymiz. Men hozir davraga birinchi juftlikni taklif etaman. Marhamat. Bizam chiqamizmi? Bo'lmasam-chi. Sevgilim, men seni bor vujudim bilan sevaman. Sevgimning cheki yo'q. Sen mening hayotimsan, sevgilim. Qor bo'lyapti. Endi navbat ikkinchi juftlikka. Jonim, sen meni hayotimsan. Boshqasi menga kerak emas. Bor vujudim bilan seni sevaman. Seni javobing? Qoyil, ofari, ajoyib. Uchinchi juftligimiz, marhamat. I love you. Tasanno, bu ham sevgi qoriga kiradi. Endi navbat 4-chi juftligimizga, marhamat. Salom. Rostini aytsam, oldinlari sevgi menga umuman begona edi. Hatto muhabbat nimaligini ham bilmasdim. Ammo men bir kuni bir qizni uchratib qoldim. Uni ko'rganimda yo'q. Yuragimda allaqanday hodisa ro'y berdi. Uni tim qora ko'zlardan ko'zimni uzolmay qoldim. O'shanda bunday ahvolga birinchi marta tushishim edi. Har tong uyg'onishim bilan uni ko'rish ilinjida u tomon shoshardim. Agar shularning barchasi sevgi bo'lsa, ha, men haqiqatan ham sevib qolman. Lekin uni sevib qolganimni hali u qiz bilmaydi. Men uni qarashlarini sevaman. Men uni kulishlarini sevaman. Men uni tunlari yongan yulduzlar misoli
tim qora ko'zlarini sevaman. Faqat va faqat uni sevaman. Qoyil! Barchamiz mana shu juftlikka ovoz bersak, adolatdan bo'ladi, to'g'rimi? Mana bu sovg'a esa g'olib juftlikka. Marhamat. Olqishlab qo'yamiz. Bu ishidan nima bor o'zi? Ko'rmoqchimisiz? Juda yaxshi. Unda oching. Kuchan ichidan nima borligini hozir hammamiz ko'ramiz. Mana. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Bu ikki qalbni bir-biriga tutashtiruvchi yurak. Ya'ni sevgi timsoli. Sovg'amizning nomi esa abadiy juft yurak. Bu yurakning ikkinchisi ham bor. Hozir ko'rasiz. Mana ko'rib qo'ying, bu abadiy juft yurak. Marhamat, singlim. Qarab turing. Bu yuraklarning xususiyati shundaki, ular bir-biriga yaqinlashsa yona boshlaydi. Sizga yoqyapti, Mafruza? Mana shu yuraklar. Juda. Nahotki shuncha gaplarni g'olib bo'lish uchun aytgan bo'lsangiz. Bilmadim, siz g'olib bo'lishimiz kerak dedingiz. Men shunga harakat qildim. Qo'yib. Voy. Yomg'ir yog'yapti. Yuring. Voy. Bu yoqqa. Bo'ling, bo'ling. Shoshmang. Yuring. Qayoqqa? Sekinroq. Tushunmadim. Tinchlikmi? Sizga nima bo'ldi? Hech narsa. Menga yomg'ir yoqadi. Sizgacha? Menga ham? Yoqadimi? To'g'risini aytsam, kelasizmi? Yomg'ir menga umuman yoqmaydi. Nega? Nazarimda har safar yomg'ir yoqqanda qandaydir ko'ngilsizlik ro'y beradigandek. Nega bunday deyapsiz? Bundan 4 yil avval hayotimda ko'ngilsiz bir voqea ro'y bergandi. O'sha kuni doimgidek ishdan kech qaytdim. To'satdan noxush xabar eshitdim. Ota-onam avtohalokatga uchrashibdi. Men ularni oldiga yetib borgunimcha ikkovlari ham bu dunyoni tark etib bo'lishgan ekan. O'sha kuni ham yomg'ir yog'ayotgan edi. Shu yomg'ir yog'sa negadir ko'nglim g'ash bo'laveradi. Hozir ham yomg'ir yog'yapti. Hayolimda go'yo mana shu yomg'ir yaqinlarimdan yana birini olib ketadigandek. Meni kechiring. Kechqisi yo'q. Qo'rqmang. Endi hech qachon hech kimingizni yo'qotmaysiz. Yura qoling. Afruza, bugungi kuningizni men bilan o'tkazganingiz uchun katta rahmat sizga. Sizga ham rahmat.
Yaxshi dam oling. Xayr. Xayr. Nega? Qarang. Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Shunchaki sizni ko'rgim keldi. Iltimos, qarang. Xo'p, hozir. Hey, Jindiboy. Yarim kechasi nima qilib yuribsiz? Seni sog'indim. Tug'ilgan kuning muborak. Rahmat. Senga yoqdimi? Judayam. Rostini aytsam kutmagandim. Afruza, sendan bir iltimosim bor. Qanday? Agar qarshi bo'lmasang, tug'ilgan kuningni birga nishonlasak degandim. Munosabatlarimiz haqida jiddiy gaplashib oladigan vaqt keldi. Agar rozi bo'lsang, seni ertaga har doimgi joyimizda kutaman. Yaxshi dam. Ko'rishguncha.
گپ شو بو واقعه دن که این اونو یزده ده امومن قوانچ کرمدم بخروز اونو الدب گتده شندن که این او برار تایم یگید که ایشانمای قویده یعن الدنب قالشتن قرقده اونو چونه من بلکه شنو یوچونم سیز نراد ایدیوت کندر رحمت سیزگی زمیره رحمت آه یخشی یخشی گوبته Ha Ali, qayoqqa? Uyda bo'laman. Keldingizmi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi unga? Ha, qo'yavering. U bor haqiqatni bilib oldi. Meni to'g'ri tushuning. Afruzani o'ylab qildim bu ishni. Bekor unga bu haqda aytibsan. Men uni juda yaxshi bilaman. Bu ishni tayyiga yetmaguncha tinch o'tirmaydi. Rosa qo'ng'iroq qildim. Nega ko'tarmading? Tinchlikmi o'zi? Ha. O'shanda men nima uchun Afruzaning ko'zlari bunchalik g'amgin va umidsiz ekanligini tushunib yetdim. Nega u ablah gulday qizni tashlab ketgani meni qiziqtirardi. Shuning uchun ham uni izlab topishga qaror qildim. Senga bu bola nima uchun kerak o'zi? Sen o'rningda bo'lganimda bu ishni qilmagan bo'lardim. Hech kim bilmagan haqiqatni bilmoqchiman. Kelishingizni bilardim. Marhamat. Xush kelibsiz. Tushunmadim. Ha. Bu uning suratlari. Juda ham chiroyli-a. Meni bu yerga kelishimdan maqsad bir narsani bilib olish. Nima sababdan Afruzani tashlab ketding?
Shunchalik qiziqishingizdan uni yaxshi ko'rib qolganga o'xshaysiz. Buni senga aloqasi yo'q. Ha. Hech kim bilmagan haqiqatni bilmoqchi bo'libsiz-da. Mayli aytaman. Keling do'stim, mana bu yerga o'tiring. Rahmat, shart emas. U bilan oxirgi marta uchrashishimiz kerak bo'lgan kuni ne orzular bilan uni oldiga shoshardim. O'sha kuni Afruzaga sevgi izhor qilib uni qo'lini so'ramoqchi edim. O'shanda mendan baxtli inson yo'q edi go'yo. Ammo kutilmaganda avtohalokatga uchradim. Tezroq qaytdinglar balki. Uyog'i unchalik esimda yo'q. Ko'zimni ochganimda shifoxonada og'ir ahvolda yotardim. Shifokorlar tashxis qilib, meni bir umrga nogironga aylanib qolganimni aytishdi. Kim ham bilibdi deysiz shunday bo'lishini. Bu voqeadan keyin hamma umidlarim so'ndi. Bu haqda Afruza bilishini istamadim. Sababi nogiron ahvolim bilan uni baxtli qila olmasligimni tushunib yetgandim. Barchasini unutib, yolg'iz yashashga ahd qildim. Sabab? U bunday ahvoldaligimni bilib qolsa, oldimga kelishini bilardim. Men esa buni umuman xohlamasdim. Uni qanchalik unutish qiyin bo'lsa ham unutishga qaror qildim. Ha, bu uning suratlari. Tan olish kerak. Uni unutolmadim. Unutolmasam ham kerak. Endi faqat uni xotiralari bilan yashayman. Bu-chi? Uni ko'ngli-chi? Uni qiynalishini o'ylamadingmi? O'ylab ko'ring. Bir nogiron, hayotdan umidini uzgan inson uni baxtli qila olarmidi? Yo'q, albatta. To'g'ri, bu ishim balki noto'g'ridir. Ammo men bilan butun umr yashab qiynalgandan ko'ra shu afzalroq. Yo'q. Bu gaping umuman noto'g'ri. Bilasanmi? Sen ketgandan keyin uni hayotidan quvonch yo'qolgan. Hech kimga, hech narsaga ishonmay qo'ygan. Men bugun olib borib, u bilan gaplashaman. Bu haqda unga aytishim kerak. Uni qiynalishiga qarab tura olmayman. Yo'q. Shoshmang. U meni borligimni bilishini xohlamayman. Mayli, men u uchun izsiz yo'qolgan bo'la qolay. Iltimos, bu haqda unga aytmang. Bilmagani yaxshi. Bu suratlarni kim tushirgan? Ha. Farrux. Farrux? Ha, men ukam. U menga Afruza haqida ma'lumotlarni yetkazib turadi. Nega? To'g'ri tushuning. Men uni hech qachon baxtli qila olmayman. Uni hayotidan ketganimga ancha bo'ldi. Qoyna-qoyu meni unutgan bo'lsa ham kerak. Endi siz uni baxtli qiling. Nima? Sen meni ustimdan kulyapsanmi? Sen yaxshi ko'rgan qizni boshqa bir inson suratlarini devorga ilib qo'yib, kecha-yu kunduz uni xayolida yashasa, unga hayotini baxsh etsa, sen bunga jim qarab tura olarmiding? Yo'q. Kechirib qo'yibsan. Bularni barini albatta Afruza bilishi kerak. Men bunga qarab tura olmayman. Bu haqda u bilgani ma'qul. To'xta. Nogironlik aravachasida yashayotgan inson uni baxtli qila olarmidi? Har kuni uni ko'zlarida menga bo'lgan rahmni ko'rib yashashchi. Yoki uni har kuni afsus bilan o'tishini xohlayapsanmi? Nega tushunmaysan? Men uni hayotidan allaqachon ketib bo'lganman. Uni tark etganman. Quloq sol. Men va'da beraman. Uni batamom unutaman, sizlarning hayotingizdan umuman ketaman. Faqat sen uni baxtli qil. Qara, qanchalik bir-biringizga mossizlar. Sen uni albatta baxtli qila olasan. Bu gaplar oramizda qoladi. Va'da beraman. Sen ham menga va'da ber.
Meni ko'rganingni unga aytmaysan. Men esa uni unutishga, bu yerlardan butunlay ketishga va'da beraman. To'xta. Nega javob bermayapsan? To'xta. To'xta. Dunyoning ishlari qiziq ekan. Bir kam dunyo deb shuni aytsa kerak. Sevib sevgilisiga yetolmagan qiz u. Sevib o'z sevgisidan voz kechayotgan yigit. Behruz aytgan gaplardan keyin ikkilanib qoldim. Nima qilishni, qanday yo'l tutishni bilmay hayron edim. Sevgim uchun kurashaymi yoki borib Afruzaga bor haqiqatni aytaymi? O'ylab qarasam, Behruz ham uni unutgani yo'q. Bilasizmi, juda ham mag'rur inson. Hattoki nogironligi sabab yordam bermoqchi bo'lganimda ham u meni rad etdi. Bilasizmi nega? Chunki u hayotda hech kimga og'irligi tushishni istamaydigan inson. Sizdan mendan iltimos qilaman. Bu haqda Afruza bilmagani ma'qul. Boshim qotdi. Kerakmadi menga shu. Hech kim bilmaydigan haqiqatni bilaman deb katta xato qildim. Nima qilishga ham hayronman. Oxirgi paytda o'zgarib qolding, Ali. O'zi senga nimalar bo'lyapti? Parvez eshitaman. Ali, qayerdasan? Xudoga yaqin joyda. Xazilini basqa. Ana bu chuvachilar bizni qidirib yurishgan ekan. Ishga tashmoqchi. Nima? Tushunmadim. Nega ishkar qilishadi? Alamlarini olishmoqchi. Tushunarli. Nima qilamiz? Har yomg'ir yoqqanida chuvalchanglar qo'zg'alib qolishadi. Tashvishlanma. No problem. Ali, qanaqa yomg'ir haqida gapiryapsan? Men tayyormisan? Qayoqda? Ana uni tushuntirib ber. Ha, nima bo'ldi? Bo'ldi. Hech bo'lmasa, uch qo'yib berdimi? Uch ham qo'ymadi. Akmal. Qodirov. Men. Ket. Ushlab tur. Ko'zlarimga ishonmayman. Hamdam, tayyorlan. Kim? Hatto to'rt ololmagan Oripov domladan? Men
Nigonajon. Xursandman. Ha, aytganda, Ali seni tashqarida kutib turibdi. To'g'risini aytsam, Alina ahvolini ko'rib, achinib ketyapman. Rustamni aytishicha, u bunday ahvolga umuman tushmagan ekan. Buni barchasiga uni sevib qolgani sabab. Xo'sh, nima qildingsan? Ortiq uni qiynama, dugonajon. Ali kabi seni yaxshi ko'radigan insonni yana hayotingda uchratasanmi, yo'qmi? Ali yaxshi yigit. U sen tufayli shunchalik o'zgardi. Sevgani uchun. Yana bilmadim-u, o'zing bir o'ylab ko'r. Seni dilingni og'ritish niyatim yo'q. To'g'ri tushun, Afroza, sen oldinga bir muhim gapni aytish uchun keldim. Bu gapni hozir aytmasam bir umr o'zimni kechira olmayman. Aslida sen kutgan inson Madina. Meni eshityapsanmi? Eshitayotgan bo'lsang meni kechir. Va'da beraman. Hech qachon seni xafa qilmayman. Aslida xafa qilmoqchi ham emasdim. Lekin seni sevib qolgan bo'lsam nima qilay? Ha, men seni sevib qo'yganisiz. Senga ata bir she'r yozdim. Eshitib ko'rasam. So'zlarimni hali gapirmayman. Ayt menday o'zing. Muhim gap yiz esa. Ertaga institut radiosidan aytasiz. Ko'nglim sezib turibdi. Ertangi kun ikkimiz uchun ham muhim va esda qolarli kun bo'ladi. Ammo men sendan ilgari rad javobini olganim uchun yuragimdagi qo'rquv meni tinch qo'ymayapti. Bilaman, sen ham menga rozilik berishing oson emas. Agar ertaga kelsang, men buni rozilik deb qabul qilaman. Agar kelmasang, mayli, ertagacha. Xo'p. Thank you.
amaki shu mashinaning orqasidan haydang. Tezroq haydang amaki. Men seni ko'zlaringda bir umr menga bo'lgan rahmni ko'rishni istamadim. Axir tanlash huquqi menda ham bor edi-ku. Tanlayotganingda yuraging yig'lashini xohlamadim. Uyg'onganimda sizni yana bir bor ko'rish umidi bilan yashadim. Men esa bir soniya bo'lsa-da seni sevishdan to'xtaganim yo'q. Ey Xudo, uni boshqa hech kimdan judo qilmagin. Tomchi ko'z yoshlar, yurak barga yig'lar. Sen rad etgan bu yurak,
Sensizlikdan yig'lab bilsang edi qanchalar alamlarim vujudim ezar. Yakson bo'lgan g'ururim chetda menga boqib parchalangan sevgim ham yomg'irlardek oqib balki aybim sevganim sendan umid kutganim meni yana yurak yig'lab yo'lda degan. Eshitdilaringmi gapini? Shunga shunchami? Mashinani yudirib ol. Nima? Tushunmadim. Bu sal muomalangni to'g'rilab tushundingmi? Yo'q. Muomalamga nima qilibdi? Bu jahlimni chiqarma, oqibati yomon bo'ladi. Nima bo'ladi? Muammo kerakmi senga? Ali. Afruza. Bir daqiqa. Qanaqa bir daqiqa? O'zingni bosib ol. Gapingga javob berasanmi? Hammasi yaxshi. Salom. Yaxshimisan? Men hammasiga nuqta qo'ygani keldim. Javobsiz sevgi qanday bo'lishini men yaxshi bilaman. Endi sizni ortiq umidvor qila olmayman. Qalbingizga ozor berganim uchun kechiring meni. Inson bir marta sevar ekan. Men baribir u insondan ko'nglimni uzolmadim. Hammasi uchun uzr. Kechiring. Siz albatta o'z baxtingizni topasiz. Baxtli bo'ling. Xayr. Tanlaganing o'sha nogironmi? Nima? Sen u haqda bilarmiding? Bilib turib. Nahotki. Men senga buni... aytmoqchi edim, ammo... ammo imkoni bo'lmadi. Nima qilay, imkoni bo'lmasa? Nega tushunmaysan? Aytmoqchi edim senga. Men qara u. Men undan. Ali, Ali. Rustam, undan qayrim kam. Ali, bo'ldi, tinchi. Ali, bo'ldi, hamma bizga qarayapti. Ayt, qayrim kam. Bas, bas qil dedim senga. Ahmoq. Ahvolini qara. Axir men uni sevaman. Bas qil, bizga qarashyapti. Thank you.
voqealardan keyin meni bu shaharda ushlab turadigan hech narsa qolmadi. Sevgi, seni alamingni bilgumdir. Men shu sabab g'ururimla qolgumdir. ¿Por qué buscas? La celle colfe, por favor. Estúpido. Can love.